Assalomu alaykum barchaga do'stlar. Bu videomizda pomidor urug'larini uy sharoitida qanday qilib sepishni ko'rsatib o'taman. Xo'p do'stlar, pomidorni hozir men 2000 ta urug'ni mana shu idishga soldim. Undan keyin 2 piyola qum soldim. 2 piyola qumni solgan sababi bu sepganingizda masalan hozir yashikka borib bitta yashikka 1000 tadan sepmoqchi bo'lsam, 1 piyola olib bemalol sepib o'taveraman. Xo'p, sizlar ham do'stlar shunaqa qilib uy sharoitida sepsalaring bo'ladi. Urug' olib bozordan огородingizga ekmoqchi bo'lsangiz, bir fevral oylarida mana shunday bir yashik topib, mana hozir ko'rsatib o'taman. Mana yashik topib, yashikka chirinni solasizda. Mana shunday holatda yaxshilab namlab turib, urug'ni sepasiz. Urug'ni sepgandan keyin ustini salafan bilan berkitib qo'ysangiz, o'zingizga ko'chat bo'lib qoladi. Keyin uni martda 1 oy o'tgandan keyin stakanlarga pikrovka qilib chiqasiz, kichkina stakanchalarga. O'zingizga tayyor ko'chat bo'ladi. Endi biz hozir cherry pomidor sepganimizning sababi 13-dekabr holatiga sepyapmiz. Buni mevasini kattaroq tuvakka o'tirg'izib, mevasini soldirib olib chiqiladi. Hozir men rasmini ham ko'rsatib o'taman qanday pomidorligini, mana yuqorida. Xo'p. Mana shunday qilib sepaverasizlar. Keyin sepib bo'lgandan keyin do'stlar ustiga yana g'alvirda chirinni elab, yana 1/2 santimetr chirinni elaysizda, ustini namlab turib, yana mana bunday salafan berkitib qo'yasizlar ustidan. Buni uyda ham qilsa bo'ladi, uy sharoitida. Podokонникka qo'yib, kichkina konteynerchalarda ham o'stirsa bo'ladi. Ishonchli yaxshi urug'lardan olib, masalan internetlarda ham hozir juda ko'p sotuvda bo'lyapti, har xil urug'lar, o'shalardan olib eksalaring bo'ladi do'stlar. Hop, videomiz kimga qiziq bo'lsa, like tugmasini bosib qo'yinglar do'stlar. Pomidor urug'ini xuddi shunday qilib sepinglar. Yaxshi chiqadi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.